Yangi traderlaga judayam qimmatga tushadigan xatolari haqida gaplashamiz bugun. Broker hisobidagi pulingiz va asosiysi asab tolalaringizni qanday saqlab qolishni videoning oxirigacha bilib olasiz. Xammaga salom internet. Sizlar bilan DaDo. Bugungi videoda siz narx harakatini jilovlash, sizni boyitadigan strategiya, haqiqatga tik qarash haqida ma'lumot olasiz. Narx harakatini jilovlash. Yangi traderlar qiladigan eng katta xatolarning bittasi bu narxni jilovlashga harakat qilishlari. Hech qachon, esingizda qolsin, hech qachon narx harakatini jilovlashga urinmasligi kerak. Aksincha, uni harakatiga moslashish kerak. Trading bu sizga o'yin emas. Bitta siz xohlagan yuqori natijalarga erishish uchun narxni ketiga tushib olib, shoshilmasdan harakat qilishingiz kerak. Esingizda qolsin, bitta eng zo'r ishlaydigan narsa bu trend ketiga tushib olib harakat qilish. Trend bu traderlarning do'sti. Trend yuqoriga bo'lsa, sdelkani support, yordam zonasidan faqat yuqoriga ochamiz. Trend pastga bo'lsa, sdelkani resistance, qarshilik zonasidan faqat pastga ochamiz. Narx konsolidatsiya paytida bo'lsa, bemalol support, yordam, resistance, qarshilik zonalarini belgilab, sdelkaga kirishsak bo'ladi. Misol uchun, biz 15 minutlik grafikda trend yo'nalishini aniqlab olib, sdelkaga kirishimiz aniqroq bo'lishi uchun 1 minutlik grafikdan foydalanishimiz mumkin. Shoshilish kerak emas. Nega? Biz chunki betta o'zimizni pulimiz va asab tolalarimizni o'rtiga qo'yib ishlaymiz. Agar asab bilan puldan zapas katta bo'lsa, o'zingiz bilasiz, biroq sizga betta xo'jayin emas. Misol qilib olsak, hamma o'ziga yoqqan indikator bilan ishlaydi. Bu deganim, indikator narxi 100% o'ziga bo'ysundiradi degani emas. Aksincha, biz shu indikatorni qaysi holatlarda ishlatishimiz mumkin yoki ishlatmasligimiz maqulligini hal qilamiz. Indikatorlarni ko'r-ko'rona ishlatish, soqani brokerga qo'sh qo'llab topshirib yuborish degani. Bu sizga avtomat korobka emas. Daje avtomat korobkalarda ham bitta qo'lingiz har doim rulda bo'lishi kerak. Bilamiz, narx har doim ikkita holatda bo'ladi. Consolidation yoki trend holatida. Har ikki holatda ham ishlash prinsiplari va yordamchi indikatorlar bir-biridan farq qiladi. Grafik bilan ishlaganingiz va tajribangiz oshgan sari qaysi biri qachon qatta ishlatilishi yoki ishlatilmasligi haqida aniqroq tasavvurga ega bo'lasiz. Katta ahamiyatni o'zingizga qarating. Birovlarni ishlash uslubiga emas, birov sizning soqqingizga javob bermaydi. Misol qilib demoda birovlarning uslubini tekshirib ko'rishingiz mumkin. Albatta, natijalarni belgilab boring. Keyin oxiridagi natijalarga qarab xulosa chiqaraverasiz. Bitta holatni o'rganib, boshqa holatlarni inkor qilib, to'xtab qolmash kerak bitta. Misol, narx qanday o'zgarishi sizga hech qachon to'siq bo'lmasligi kerak. Savdo sistemangiz qanchalik moslashuvchan va maksimal universal bo'lsa, bu deganim bitta sizda yo'qotishlar bo'lmaydi degani emas. Bo'ladi, lekin pluslardan ko'ra kam bo'ladi. Hammani ishlash prinsipi va uslubi har xil. Siz ham o'zingiz uchun belgilab oling. Qachon qatta qancha shug'ullanishingizni yoki ishlashingizni. Trader bo'lib tug'ilmaymiz hech qaysimiz. Traderligimizni o'zimiz yaratamiz. Traderlarni ko'piga indikatorlar bilan ishlash qulay bo'lsa, kimdir umuman indikatorlarsiz ishlashni ma'qul ko'radi. Betta hech kim birov gapi bilan ish qilishga majbur emas. Betta hamma erkin. Tanlov qo'lingizda. Betta sizga ishxonangizdagi boshliq yo'q, komissiya, pajarniy, nalogovi va yana boshqa bir dunyo tekshiruvlar yo'q. Mutlaqo erkinsiz. Shunga qaramasdan baribir internetda birovlarning strategiyalarini qidirib, yana pulga ham sotib olib yuradigan traderlar ko'p. Tradingda kulguli bo'lsa ham faqat bitta inkor qilib bo'lmaydigan fakt bor. Bu narx har doim grafikda o'ng tarafga qarab oqadi. Boshida hamma shu oqimni o'zimni yo'limga sola olaman deb o'ylashadi. Narxga bo'lsa, biz nima deb o'ylashimizdan farqi yo'q. Statistika bo'yicha betga kelgan 1000 ta traderdan faqat 200 tasi boshida birinchi yo'qotishdan keyin oqimga qarshi emas, aksincha oqim bo'ylab harakatlanishni boshlashadi. Qolgan 800 ta trader oqimga qarshi suza olaman deb, ertaga hammasi betdan 0 bilan chiqib ketishadi, betda lahatron ekan deb dalsh o'zlarining ishlarini qilib yurishaveradi. Bor yo'g'i, oqimga qarshi kemasdan oqim bo'ylab suzish kerakligini tushunishmaydi negadir. Sizni boyitadigan strategiya. Yangi traderlar birinchilardan bo'lib qidiradigan narsalari bu muvaffaqiyatli strategiya. Birovlardan strategiyalarini berishlarini so'rab yoki pulga sotib olib, bekorga vaqtlari bilan soqqalarini ketkazishadi. Seriozni maslahat. O'tiringda o'zingizning shaxsiy strategiyangizni yaratishni boshlang. Bu strategiya deganimiz o'zgarmaydi. Bir marta qurilsa buzilmaydigan Eiffel bashnasi emas. Aksincha, narxi oqimiga moslashadigan universal narsa. Shunga xato qilishdan yoki o'zgarishlar kiritishdan qo'rqmang.
Birovlarning strategiyasi hech qachon sizga to'g'ri kelmaydi, sizniki ham birovga to'g'ri kelmaydi. Hammani o'z nuqtai nazari, narx harakatiga reaksiyasi har xil. Shunga info-tsiganlarni boyitmaydi, o'zingizni strategiyangizni tezroq yarating. Bizga kinolarda ko'rib o'rgangan traderlarning obrazi. Ular har doim kamida 4 ta monitor oldida, yana har bitta monitorda 6 tadan grafik ochilgan bo'ladi. Qanaqadir indikatorlar, короче, bitta gap bilan aytganda chiroyli qilib ko'rsatiladi. Oddiy savol sizga, ular hamma grafiklarda bir vaqt o'zida ishlashadi deb o'ylaysizmi? Bo'lmagan narsa. Aytaymanaki, oddiy misol, Yuli Tezaram bir vaqt o'zida 4 ta ishni qila olgan, yozgan, o'qigan va gapirgan ham eshitgan. Ishonmasangiz mayli, 4 ta emas. Bitta monitoringizni o'ziga 6 ta aktiv va grafikini qo'yib, hammasida bir vaqt o'zida ishlashga harakat qilib ko'ring. Keyin aytasiz, qalay yoqdimi, yoqmadimi. Так что, ertaklarni kamroq tomosha qilib, bitta aktivni olib, unga oid bo'lgan hamma narsani o'rganamiz. Misol uchun, birinchidan, bizga ma'qul bo'lgan bitta aktivni tanlab olamiz. Ikkinchidan, qaysi savdo sessiyasida qanaqa harakat qilishni o'rganamiz. Uchinchidan, demoga kirib, oldinga etilgan trend yuqoriga bo'lsa, zelkani support, yordam zonasidan faqat yuqoriga ochamiz. Trend pastga bo'lsa, zelkani resistance, qarshilik zonasidan faqat pastga ochamiz. Narx konsolidatsiya paytida bo'lsa, bemalol support, yordam, resistance, qarshilik zonalarini belgilab, zelkaga kirishsa bo'ladi. Xullas, shu hamma narsalarni mashq qilamiz. Shu aktivda ishlashingiz darajasi profi darajasiga yetganidan keyin, yoniga correlated, ya'ni o'zaro bog'liq aktivlarni bemalol qo'shishingiz mumkin. Strategiyangiz sekin amaliyot davomida paydo bo'lib boraveradi. Strategiyangiz hech qachon osmondan tushmaydi. Uni o'zingiz traderlik karyerangiz davomida yaratib, mukammallashtirib o'zingizga moslab boraverasiz. Birovlarning strategiyasi nimaga idealni ishlatyapti, nastroyka qilmayapti-yu, maniki nega unaqa emas desangiz, bitta savol berib ko'ring. Necha yildan beri ishlashadi? Agar kamida 3 yil bo'lsa, demak tajribasi bor. Plus minus haqiqatga yaqin. Agar mashu yil boshlagan bo'lsa, sizga ham qattiq olishingiz mumkinligini tekinga taklif qilsa, yaxshi, op sinab ko'rsangiz bo'ladi. Baribir tekin, mabodo strategiya pulga sotilayotgan bo'lsa, umuman aralashmang. Demak, info-tsiganlar ishlayapti betta. Trader boshida xato qilishi bu tabiiy narsa, betta bor va yo'q narsalarni aytaman sizga hozir. Hayotingiz go'zal bo'lishini ta'minlaydigan hamma imkonlar bor betta. Lekin bularning hammasi faqat sabrli va har doim rivojlanishdan to'xtamaydigan traderlarga nasib qiladi. 2 kunda bo'yib ketish degan narsa yo'q edi. Agar shu niyatda kelgan bo'lsangiz, boshqa adresga tushib qolibsiz demak. Xatolar, minuslar hammada bo'ladi. Iloji boricha qaytarmaslikka harakat qilsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Misol, sdelka ochdingiz, u minusga kirdi deylik. Vroje siz hisobingiz bo'yicha to'g'ri kirdingiz. Nimaga unda minus? To'xtanda shoshmasdan grafikni uzoqlashtirib, qatta nimani hisobini olmaganingizni aniqlashtirib oling. Buni hammasini hozir qilmasangiz, misol, hozir bu xato bitta sdelka summasi yuborgan bo'lsa, ertaga u xatoni qatorasiga qilsangiz, depozitingiz boshini yuborishi mumkin. Buni uyatli yoki ayb joyi yo'q. Lekin shuni hozir ko'rib chiqing. Ertaga shunaqa vaziyatda yana sdelkangizni berib yuborgingiz kelyaptimi? Yo'q, naоборот, sdelkalarni foyda bilan yopgingiz kelyaptimi? O'zingiz hal qiling. Buni uyatli yoki ayb joyi yo'q. Lekin shuni hozir ko'rib chiqing. Ertaga shunaqa vaziyatda yana sdelkangizni berib yuborgingiz kelyaptimi? Yo'q, naоборот, sdelkalarni foyda bilan yopgingiz kelyaptimi? O'zingiz hal qiling. Chetdagilarning gapiga yo nima deb o'ylashlari bilan nima ishingiz bor? Gapirganicha qolaversin. Siz yo'lingizda davom etavering. Haqiqatga tik qarash o'rganish. Hamma tradingda ertaga qancha foydada bo'lishlarini oldindan hisoblashni yoqtirishadi. Yo'qotishlarni hech kim hech qachon hisobga olmaydi. Misol, kuniga 200 dollardan ishlasam, haftasiga 5 kun ish kuni. Demak, haftada 1000 dollar. Vau. Bir oyda 4 hafta, demak 4000 dollar. Yomon emas. Haqiqat bilasmi qanaqa? Siz hali tajribangiz yetmaydi. Yo'q, bu ilojsiz demoqchi emasman. Voy bo'lla 10 barobar ko'p ham ishlashadi. Prosta siz hali texnik va psixologik tayyor emassiz. Men sizni hisob-kitobingiz yomon deyotganim yo'q. Prosta foydani yozdingiz, gap yo'q. Qani minuslarning hisobi? Yo'q, hamma narsa bitta nonga sariyoq surgan desa bo'ladi deb o'ylayapsizmi? Aytdim-ku, hamma pul yo'qotadi. Profi tradermi, yangi tradermi, farqi yo'q. Faqat profi trader minuslarni qandoq strahovkalab, plus bilan chiqishni bilishadi. Hech kim mana savdo sistemasidagi strahovkalar boshqaruvi birovga 100% to'g'ri kelmaydi. 10-15% to'g'ri kelishi mumkin, undan ko'p emas. Maslahat, agar endi betta ishlashni boshlayotgan bo'lsangiz, bugun misol 100 dollar qilaman, qimaguncha ketmayman degan ahmoqona shartlar qo'ymay oldingizga.
Bu juda muhim. Umuman aniq summalar haqida boshingizni achitmang boshida. Bo'lmasam, sdelka minusga yopilsa, bu o'zingizga bo'lgan ishonchingizga qattiq ta'sir qiladi. Hurmatli tomoshabin, ha siz. Bugungi mavzu faqat sizga emas, yon atrofingizdagilarga foyda bo'lishini xohlasangiz, shu videoni guruhingizga yoki yaqinlaringizga lichkasiga jo'nating. Siz bilan mandan ularga sovg'a bo'lsin bu video. Har bitta kommentariyalarga alohida e'tibor qaratamiz. Qo'llab-quvvatlab yozib qoldirgan kommentariyalar bizani videoda bir umrga muhrlanadi. Oldingi videoda ko'pchilik qaynoq kommentariyalarni ayamadi. Hammangizga katta rahmat. Bu kanal rivojiga qo'shayotgan hissalarni hech qachon unutmaymiz. Agar mabodo kommentariyalar bu videoda chiqmagan bo'lsa, keyingisida chiqadi. Buning uchun bitta qaynoq kommentariy va like tugmasini bossanglar bo'lgani. Sizning qulayligingiz uchun har bitta videomizdagi mavzuni o'qishingiz uchun qulay qilib Telegram kanalimizga tayyor qilib qo'yamiz. Xohlagan paytingiz kirib, kerakli ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Aytgancha, videodagi ma'lumotlarni topishingiz oson bo'lishi uchun videoning time kodlarini tavsifda yozib qoldirganmiz. Keyingi videolarimizni o'tkazib yubormang. Kutaman, joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan DaDo bo'ldi.